Mana quduq, haqiqiy quduq. Qaranglar. Uni chuqurligini. Qarang. 15 metrcha bor, 10 metr, 15 metrdan oshiqroq, 15 metr bo'lsa kerak. Hozir suv olamiz. Mana tushdi. Bu menimcha shu mahallani qudug'i bo'lsa kerak. Bu yerda anaqa sentralniy suvlar yo'q-da. Shunaqa o'rnatib qo'ygan. Tortamiz. Buni yengil tortiladi ekan. Bir paqir suv qancha bo'ladi? Necha kilo bo'ladi? Kommentariyada yozinglar. Buni ko'tarish oson bo'lyapti. Mana suvni qarang tonaligini. Voy! Qarang. Tepkina suv. Buni qo'yamiz. Qarang. Mana haqiqiy quduq bizni yoshimizdagi ertaklar, bizni xotiramiz. Mana shunaqa joyga kelib qoldim. Bu mahallani o'zini quduq bo'lsa kerak. Bu xonadonda o'zimizning o'zbeklar yashaydigan qo'ylar bilan shug'ullanar ekan. Bir hafta bo'ldi, mana nabira ko'rdik, endi shu nabiramizga haqiqa uchun qo'yga kelganmiz. Shunaqa do'stlar.